Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Xudo xohlasa, biz katta konkursimizga start berish maydon bo'lyapti. Endi oyoq kiyimlar bilan tanishtiradigan bo'lsam, hoji akalarimiz uchun yozgi va bahorgi ajoyib mana botinkalarimiz sifatini ko'rishinglar mumkin, a'lo darajada bo'lib, bunimizni размер i 40 dan 44 gacha bo'ladi, oqi bo'ladi, ham молочный si bo'ladi. Ha, yoshlarimizga desanglar, mana yoshlarimizga ham ajoyib bahorgi va yozgi setkali ishlarimiz sifati a'lo darajada bo'lib, ko'rishinglar mumkin. Bunimiz rangi oq bilan молочный rangimiz bor, mana ko'rishinglar mumkin. Keyin yoshlarimizga, mana yosh bolalarga, mana детский размер larimiz 34 dan 38 gacha bo'lib, ularda endi xudo xohlasa 2000 ta bo'lishimiz bilan tarqatilishni boshlaymiz. Jam bo'lib 25 ta ishimiz bor. Tezroq ulgurib qoling yutish uchun. Bu shartlarimiz: mana shu uchta profilga obuna bo'lasizlar, layk, komment, 5 nafar do'stinglarga yuborib qo'ysanglar bo'ldi. Hamma.